assalomu alaykum men nargiza sattarova psixologman yillar davomida mijozlar bilan har xil mavzular ustida ish olib boramiz va mana shunday juda yam og'riqli murojaatlardan biri bu nasliy kasalliklardir har bir insonni o'zini sog'lig'i juda judayam o'ylantiradi va e, ko'p holatlarda shunday narsa kuzatiladiki e, nima uchun mani buvim ham onam ham va mana endi men ham mana shu kasallik bilan to'qnashdim umuman olganda nasliy kasalliklarni to'xtatish imkoniyati bormi bunga e, psixologik qandaydir omillar bormi yechimlar bormi mana shu mavzuga bugun imkon qadar e, oydinlik kiritish maqsadida mana shu qisqa videoni olishni niyat qildik olimlarni ta'kidlashi bo'yicha har qanday deyarli har qanday kasallik psixosomatik hisoblanadi ya'ni tanadagi o'zgarishlarni tagida ostida insonni ruhiyati insonni fe'l atvori odatiy xulq atvorlari ta'sir etishi hozirgi paytda olimlar tomonidan tasdiqlangan va isbotlangan bundan kelib chiqadiki nasldan naslga aslida kasallik emas nasldan naslga turmush tarzi o'tadi aytmoqchimanki har bir tug'ilgan bola qandaydir muhitda dunyoga keladi va bu muhitda uni atrofidagi kattalarga o'ziga xos fe'l atvor mavjud o'zlariga xos tashqi muhitni ta'siriga reaksiyalar mavjud odatiy shakllangan xulq atvorlar mavjud va tabiiyki bola mana shunday muhitda dunyoga kelgandan keyin atrofdagi insonlardan qanday yashash kerak qanday reaksiya qilish kerak qanday fikrlash kerak mana shu ustunvor tushunchalar bolada shakllanadi va u o'zini katta hayotiga qadam qo'yganida o'zini o'zi əzı ham xuddi onasidek buvisidek və mana shunday yashashni o'rganadi va bizni dunyoqarashlarimiz bizni qanaqadir o'y hayollarimiz ongimizda yozilgan dasturlar algoritmlar bizni o'zimizni qandaydir his qilishimizga turtki bo'ladi hissiyotlar esa garmon garmonlarimizga ta'sir qiladi va tanamizdagi qandaydir gormonal o'zgarishlar qon tarkibimizga ta'sir etib qon orqali tanada qandaydir muhitni yaratadi va qandaydir kasalliklarga sabab bo'lishi ham mumkin misol uchun qandli diabetni olaylik qandli diabet qon bosimini oshishi doimiy ko'tarilishi migren ə, astma bronxialni astmalar artrit artroz eng og'riqli e, onkologiya hozirgi paytda barcha bu kasalliklar psixosomatik hisoblanadi va man sizlarga aytmoqchimanki siz bulardan absolyut yuz foiz e, xalos bo'lishingiz mumkin misol uchun qandli diabetni oladigan bo'lsak qandli diabet ko'pincha hayotidan lazzatlan olmaydigan xursandchilikni his qila olmaydigan, hayotni shirasini ola al olmaydigan insonlarda doim norozi doim noshkur insonlarda mavjud bo'ladi hayotni lazzatini his qilmagandan keyin tana men senga shakar miqdorini o'sha shiri miqdorini oshirib beraman deydi va qandaydir o'zgarishlar bo'lib inson mana shu juda judayam og'ir kasallik bilan xastalanishi mumkin doim norozi doim noshukur xursand bo'la olmaydigan xursand bo'lishni bilmaydigan muhitda katta bo'lgan bola o'zida ham keyinchalik mana shu hislatlarni kuzatishi mumkin tabiiyki shu bilan birgalikda uni tanasida ham xuddi shunday o'zgarishlar bo'ladi bu narsani bu holatni yaxshi tomoni shundaki bunga ta'sir etish mumkin buni o'zgartirish mumkin o'zimizni fe'l atvorimizni dunyoqarashimizni o'zgartirib tanamizda judayam chiroyli o'zgarishlarga guvoh bo'lishimiz mumkin nafaqat o'zingiz yuz foiz bundan xalos bo'lishingiz balki farzandlaringiz sizni kelajak avlodingizga bunday kasalliklar o'tmasligini ta'minlab ham berishingiz mumkin qo'rquv alamzadalik aybdorlik hissi g'azab ifodalanmagan hissiyotlar barcha barchasi tanamizga salbiy ta'sir ko'rsatadi ho'p qanday qilib yillar davomida shakllangan odatlarimizni odatiy reaksiyalarimizni odatiy fikrlashlarimizni o'zgartirishimiz mumkin agar bu mavzu siz uchun qiziq bo'lsa man sizni oltinchi may kuni kechki soat o'n to'qqizu o'ttizda bo'lib o'tadigan bepul vebinarimga taklif etaman mana shunday noroziligimizni asosiy sabablari prinsiplari va yechimlari haqida so'z yuritamiz hoziroq mana shu video ostida ko'rsatilgan ssilka orqali ro'yxatdan o'ting va mandan yana bitta bonusga ega bo'ling